Assalomu alaykum, Sport Society'ning muhtaram kuzatuvchilari. Ananaga aylanib ulgurgan intervyu rukundan o'rin olgan suhbatlarimizni davom ettiramiz. Va bizning bugungi mehmonimiz Olimpiada chempioni, jahon va Olimpiada chempioni Shahobiddin aka Zoirov. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Rahmat, alhamdulillah, yaxshi aka. O'z xonangiz. Xudoga shukr. Agar tayyor bo'lsangiz, suhbat savollardan boshlaymiz. Xo'p. Shahobiddin Zoirov, birinchi savolim, Shahobiddin Zoirov qachon, qanday oilada tavallud topgan? Men oilada birinchi farzandman, o'g'il, mendan keyin singlim bor. Hozir singlimni chiqarganman turmushga. Hozir oilada men bitta o'g'il, ona otam. Shu oilada 4 kishi biz. Keyin uylanganman, xotin bola chaqam bor. Boksga kirib kelishingiz qanday bo'ldi? Boksga kirib kelganimni yoshligimdan sport boks turi bilan qatnashishni boshlaganman. Adashmasam shu 7 yoshdan sport turini boshlaganman, boks turini. Shunda yoshligimdan qiziqib, hozir holigacha shu sportimni davom ettiraman. Nega aynan boks? Men bilmadim, shu endi ko'pincha futbolga ham qiziqaman, lekin o'zim lekin boksni tanlab ketganman, bu sportdan endi qaytishim qiyin. Yoshligi o'zingiz ta'kidlab o'tdingiz, yoshlikdan boks bilan shug'ullanganman 7 yoshdan deb. Boksdagi kumiringiz kim? Kimning janglarini sevib tomosha qilgansiz? Men to'g'ri boshqa boksyorlarga ko'p qiziqmayman. Chet elni boksyorlarga, o'zimizni to'g'risi 2 karra jahon chempioni bo'lgan, 1 karra Olimpiada prizori bo'lgan Abbos Ataevni men kumirim deb o'ylayman. Men yoqtiraman o'sha insonni. Chunki o'zi ham Buxorodan. Men o'sha odamga havas qilganman. O'zingiz yuqorida ta'kidlab o'tdingiz, futbol o'ynashni yoqtiraman deb. Bizdagi ma'lumotlarga ko'ra ham siz yaxshi futbol o'ynaysiz. Futbol bilan shug'ullanish istagi paydo bo'lganmi? Yo'q, futbol bilan hammamiz futbolni yaxshi ko'ramiz. Yoshlikda o'ynaganmiz, hamma sportsmen kim qanaqa sportga qatniy unaqa qilmasa ham, futbolni hamma yoqtiradi deb o'ylayman. Chunki bizlar komandamiz bilan futbol o'ynab turamiz. Komandamizga ham yaxshi bolalar bor, futbol o'ynab turadi. Futbol o'ynab turaman, lekin boshqa qiziqmayman. Mana ko'rib turibmiz, o'quv yig'i mashg'ulotlarini o'tkazyapsiz. O'zi olimpiadaga tayyorgarlik ko'rish jarayonlari qanday bo'ladi? Olimpiadadan oldin hozir musobaqamiz bor, shunga podgotovka qilamiz. Men o'ylaymanki, hozir olimpiada oldimizga eng katta maqsadimiz. Men o'ylaymanki, shu olimpiadaga biz tayyor bo'lib borishimiz kerak. Men o'ylaymanki, shuni ustidan chiqamiz, xudo xolasa, shu ustozlarimiz bilan o'z ustimizda ishlaymiz. Men o'ylaymanki, inshaalloh biz o'ylagandek bo'ladi, xudo xolasa. Olimpiadadagi asosiy raqiblaringiz sifatida kimlarni e'tirof etgan bo'lardingiz? To'g'risi, olimpiadaga hamma kuchlilar boradi olimpiadaga. Men o'ylaymanki, olimpiadaga bironta saperigim slabiy deb o'ylamayman, hammasi kuchli. Kuba bor, Xitoy bor, men bilan ikonlar, Fransuz bor. Ko'p boksyorlar bor meni vesimda. Unaqa bor, o'tirmadi. Hindistonlik bor, Hamid. O'ylaymanki, raqiblarimiz kuchli. Ushlarni ustidan o'zimizni ustimizdan ko'proq ishlasak agar, o'ylaymanki, ularni yutamiz. Olimpiada o'yinlarida boks sport turi bo'yicha 2 ta oltin olgan yagona sportchiga aylanishingiz mumkin. Sizda shunday ajoyib imkoniyat bor. Bu sizga ortiqcha bosim o'tkazmaydimi? Yo'q, men yo'g'atayko narsam yo'q. Men o'sha olimpiadani yutganman. Men xohlayman olimpiadani 2 karra urishni o'zimga maqsad qilib qo'yganman, chunki O'zbekiston ichiga olimpiadani 2 karra hech kim yutmagan, inshaalloh yutsak agar, vabshe yaxshi bo'ladi deb o'ylayman men. Harakat qilamiz shu olimpiadani yutishga. Prof boksda ham janglar o'tkazdingiz. Professional boks bo'yicha rejalaringiz qanday? Olimpiadadan so'ng butunlay qaytasizmi? Professional boksda 3 ta bo'y o'tkazganman, xudo xolasa ko'ramiz. Men hali shartnomam bor, men angilchanlar bilan shartnoma qilib qo'yganman, meni klubim ham bor. Men xudo xolasa olimpiadadan keyin ko'ramiz, olimpiadaga xudo xolasa yaxshi natijani ko'rsatsak agar, keyin sekin professionalda yana bo'ylarimizni o'tkazamiz deb o'ylayman. Hozirgi O'zbekiston terma jamoasidan o'zingizga kimni munosib izdosh sifatida ko'ra olasiz? Mendan keyin hozirda mendan keyingi
52 vazımda Mevlayman ki özümüzden en küçüklü rakiblar bu. Miron Şah var. Miron Şah'tan taşkarı. Nodir degani bor, 52 kilogramda, u ham yaxshi bola, O'zbekistonda birinchi nomer, kuchli. Ko'p kuchli raqiblar bor O'zbekistonda. Chetdan qaraganda o'zimizda birinchi nomerlar, ikkinchi nomerlarga qaraganda kuchli deb o'ylayman. Chapiniklar kuchli O'zbekistonda. O'sha noyabrda bo'lib o'tgan so'nggi O'zbekiston chempionatini yaqindan kuzatdingiz. O'sha yerda qaysi bokschilarni ajratib ko'rsatgan bo'lardingiz? Tushunmadim. O'sha O'zbekiston chempionatidagi qaysi bokschilarni zo'r deb aytgan bo'lardingiz? Sizga yoqadigan bokschilar? Menga to'g'risi qaysi vesni aytaman? Yo'q aykon. Farqi yo'qmi? O'zimni vesimni aytaman. Bütünlüğü 81 azgını yoktu menge. Respublikada azgını. İlken marazdan yakışı düştü. Elik oldu. Şu. Yakışı bolla köp. Küçülü bolla. Rakıbla. Hemen özünün unakası bu arada. Birinci ürünün, ikinci ürünün. Özünün unakası bu arada. Spendiyası bu arada. Ne diye böyleyle. Şuna kayım. Öyle yemek hemen küçülü. Özbekistanlı bolları. O'zingiz nimaga ishtirok etmadingiz O'zbekiston chempionatida? Men O'zbekistonda urushganman ancha. Shu yoshlarga demak imkoniyat berishga qaror qildim. Shunaqa. Tushunarli. Iordaniyada bo'lib o'tgan litsenzion turnirda yarim finalda to'xtashga majbur bo'lganingiz. Bu siz allaqachon litsenziya olib bo'lganingiz bilan bog'liqmi yoki raqib kutilmaganda siz do'sting keldi? Men litsenziya olam, litsenziya olganim bilan ham to'xtab qolganim yo'q. Men harakat qildim, raqibni yutishga endi shunday bo'lib qoldi. Yutqazib qo'ydim. Endi bu ham Allohdan. Kim biladi, yaxshilikadir. O'zimni qani yutqazdim, bilmam biron joyga xato qilganman, shuning uchun yutqazganman. Xatoni o'zimdan qidirib topaman. Sizning asosiy raqibingiz Hindistonlik Amit Pangal ham xuddi o'sha turnirda yarim finalda to'xtashga majbur bo'lgandi. U bir intervyusida siz va Shahobiddin Zoirov va Amit Pangal bor kuchini bermadi, kartalarini ochmasdan litsenziyasi borligi uchun bor kuchini bermasdan harakat qildi deb aytib o'tdi. Bunga qanday munosabat bildirasiz? Kim Hamid Pangal? Endi bilmadim. Aytamanki bu hammasi Allohdan. Men yutqazishim ham bir sabab deb o'ylayman. Bir sabab bor ekan men yutqazib qo'yaman. Hamma bokschi yutqazadi-ku. Kim o'ylagan edi shu jahon chempionatiga ham Hamid yutqazadi deb. Hamidni ham hamma chempion bo'ladi deb o'ylagan edi. Shu raqibim bo'lsa men uni bilgan edim yutishimni. Bundan keyin ham yutaman inshaalloh Xudo xolasa. Hamid men uchun bokser emas. To'g'ri gap. O'ziga ham aytaman. Tushunarli. Vazn toifasidan qat'iy nazar siz uchun butun dunyodagi eng kuchli bokschi kim? 52 kilo vazmda, to'g'rimi? Yo'q, vazn toifasidan qat'iy nazar. Kuchli bokshermi? Eng kuchli bokser. O'zingiz. Kuchli raqib aka, chetdan olsak o'zimizda ham kuchli bokserlar bor aka. Lekin savolingiz noto'g'ri savolda aka, to'g'ri gap. Savolingiz noto'g'ri savol. Savolni qarada, bitta savolingizni boshqatdan ayting menga. Vazn toifasidan qat'iy nazar siz eng kuchli deb biladigan bokschi. Qaysi raqib kuchli? Qaysi raqib kuchli? Ko'p raqiblar kuchli aka, hammani O'zbekistondanmi yo chetdanmi, qaysi birini endi aytsam sizga? Aytaylik, o'zbek bokschilardan. O'zbek bokserlardan. Shahobiddin Zoirov. Yo'q. Professionaldami yo lebitillami? Aytaylik, professional. Professional o'zi. Meni yoqtirgan bokserimiz, men o'ylayman unga Bektemir Meliko'ziyev deb o'ylayman. Kuchli bokser. Professionalda ham hozir yaxshi bo'ylarini o'tkazibdi. Nokdaunlar qilib bo'ydan oldin raunddan oldin qo'l baland kelibdi bolani. O'ylaymanki
O'zbekistonning bayrog'ini yuqorilarga ko'taribdimi? O'ylaymanki, shu Melikuziyev. Sizning faoliyatingiz davomidagi eng qiyin jang sifatida qaysi jangni aytgan bo'lardingiz? Hamma bo'yimiz bizani qattiq bo'ladi, aka kuchli bo'ladi. Albatta qattiq bo'ladi. Slabi bo'yimizni ko'rsatadiganingiz bormi? Olimpiyadan olsak, jahon chempionatini olamiz ana finalda Hamid bilan tushdim. Olimpiyadagi 2016 finalda Mishalayam bilan tushdim. Olimpiyadada 5 ta bo'y o'tkazdim. Jahon chempionatida 6 ta bo'y o'tkazdim. Bo'ylaymanki, final bari kuchli bo'ladi. Yakka kurash sport turlari ichida eng mavqei balandi boks sifatida hammamiz bilamiz. Lekin so'nggi yillarda MMA'ning ham shuhrati ortib boryapti. Bu borada qanday fikringiz? To'g'ri, MMA ham hozir rivojlanib ketyapti. Baribir olimpiadaga qo'shilmaganda sport nima qilsangiz ham bir ko'chadagi urushga o'xshaydi u. U sport. Bu olimpiadaga qo'shilgan sport boks turi. Buni butun dunyo tomosha qiladi. Unga ham endi qiziqib boribdi odamlar. Men o'ylaymanki, rivojlanadi, hali kim biladi olimpiadaga o'yinlarga ham qiziq kirgizsalar shu musobaqani, unaqalarni, turnirni. Turnir deyman o'sha. Adashib ketdim aka. Shaxsan o'zingiz MMA bilan shug'lanish niyatingiz bor. MMA nima qilasiz? Boks demasda gapiring aka, MMA ni nima qilasiz? Yo, masalan, kimdir boksdan MMA'ga, kurashdan MMA'ga o'tishi mumkin-da? Masalan, shunga o'xshash savolni Shahram Qiyosovga berganimizda, boshqa sportchilarga berganimizda ular variant bor deganda. Nima dedi ular? MMA'ga o'tib ketmoqchi ekanman deb. Yo, balki o'tishi mumkin degan, sizdan shu borada so'raydim. Men ham ertaga o'tib ketaman, yaxshi soqa bersalar aka, MMA'ga. Ha, tushunaman. Ay, hazillashmanes. Ha, hazillashmam bilan. Yo'q, MMA'ga o'tish niyatim yo'q. Chunki o'zimni soham turibdi boks. Bu sportimni hech qanaqa unaqa bilan almashtira olmayman. Tushunarli. Shahobiddin aka, sizga bermoqchi bo'lgan savollarim o'z yakuniga yetdi. Keyingi faoliyatingizda omad tilaymiz. Yurtimiz bayrog'ini jahon arenalarida balandga ko'tarishdan charchamang. Salomat bo'ling. Rahmat aka.